Bilan 5 ta qo'ysang o'tdi, uka. 2, 5 o'tdi. 9 tani yapar senga. 2 kunda 500 000 o'tdi senga. Ha, foyda bo'ladi. Oz foyda qilishim kerak. Achchi ketdilar qo'yga mana. Qo'ramizni bo'shatib qo'yapmiz salkam. 24 dan bo'lsa bering aka. 24 dan, uka. Bering aka 24 dan. Men ham oz-moz foydasi mana bloger Video ham qilyapsanmi? keldi. Video qilyapman aka. Bloger ham keldi, bizga video qilishni boshlayaptilar ham. Troller. 24 dan bering mana. Obunachilarning iltimos hozir 24 dan oladigan bo'lsam, mana реально bo'ladi. O'tish emas. Yarim kilo, 1 kilodan go'sht foydasini berishsa bo'ldi. 24 dan menga bering. Oz-moz foydalanay. Bering aka, yaxshi narx bo'ldi aka. Azizlab kelyapman. Foyda. Haydab kelib berasiz aka. Haydab kirib Haydab ketaveradi. kirib berasiz. Yo'q. Telefon qilaverasizlar. Mana 9 ta, 3 ta, 2 ta. Bizdagi nomerlarga telefon qilishsin, ishlarni bitiraman.